Assalomu alaykum aziz do'stlar. Kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustage kanali. Cupertinolik korporatsiya iPhone 12 turkumidagi smartfonlarning narxlarini imkon qadar pastroq qilmoqchi. Ularning boshlang'ich rusumidagisini hatto iPhone 11 dan ham arzon bo'lishi uchun BOI Technology taqdim etgan arzonroq matrisa qo'llashni ham aytilgan. Lekin so'nggi ma'lumotlarga qaraganda 12-avlod iPhone'lar turkumi uchun displeylarning asosiy qismi naqd 80%ni Barber Apple'ning ashaddiy raqibi Samsung yetkazib berar ekan. Ekranlarning qolgan 20%igina LG hamda BOI kompaniyalari hissasiga to'g'ri kelar ekan. Shu tariqa Apple qanchalik o'rningani bilan barber smartfon bozoridagi o'z raqobatchisiga bog'liq bo'lib qolyapti. Umuman olganda dunyo bo'ylab juda ko'p miqdorda iPhone'lar sotilayotganini hisobga olsak, ularga ekran yetkazib berishdek mas'uliyatli ishni qisqa muddatda boshqa displey sozga yetkazib ham bo'lmaydi. Mobil sanoat ichki manbalarining ta'kidlashicha, Apple'ning navbatdagi iPhone flagmanlarini ishlab chiqarish tez orada, ya'ni iyul oyida boshlanadi. Ammo bu har yilgidan kech vaqtdir. Apple'dagilar iPhone 12 taqdimotini iPhone X taqdim qilingan paytga yaqin sana, oktyabr oxiri va noyabr boshida o'tkazishni rejalashtirgani haqida bir necha xabarlar tarqalgandi. Shundan kelib chiqqan holda iPhone ta'minoti zanjiriga aloqador manbalar 2020-yilgi iPhone'larni ishlab chiqarish tez orada boshlanishini xabar bermoqda. Kuzda taqdim qilinuvchi iPhone'lar ommaviy ishlab chiqarishi o'tgan yillarda may ayin oyiga to'g'ri kelgan bo'lsa, bo'lgi jarayonlar iyul hatto avgustdan boshlanishi ham mumkin. Digitimes nashrining yozishicha 6.1 dyumlik diagonalli ekranga ega iPhone 12'lar aynan yuqorida ko'rsatilgan davrdan boshlab ishlab chiqariladi. Apple bu yilgi jami 4 ta flagman taqdim qilmoqchi. Shulardan 2tasi 6.1 dyumlik ekranli bo'ladi. 6.1 dyumlik bu ikki iPhone hozirgi iPhone 11 Pro ning yangi talqini va yangicha iPhone 12 Max'lar bo'lishi aytilmoqda. 5.4 dyumlik displeyga ega iPhone 12 va 6.7 dyumlik iPhone 12 Pro Max'larning esa qachondan chiqarila boshlash hozircha noma'lumlikcha qolmoqda. Ishlab chiqarish va taqdimotning ketishiga nafaqat koronavirus pandemiyasi va ta'minotdagi uzilishlar, balki iPhone'larga bo'lgan talabning kamligi ham sababchi. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa, izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.